Qo'shma Shtatlar Afg'onistondagi askarlari sonini oshirmoqda. Shuningdek, bu mamlakatga yuzlab mutaxassislar, xususan shifokor, muhandis, o'qituvchi va tarjimonlar yuborilmoqda. O'zga jamiyatda ishlash uchun esa til bilish kerak. Tabiiyki, pushtu va dari tillarini biladigan mutaxassislarga talab katta. AQSh armiyasi va razvedka agentliklari malakali kadrlar qidirmoqda. Tafsilotlar bilan Nasiba Tohir. Til asosiy aloqa vositasi. Urush paytida esa til bazida odam uchun hayot mamot degani. Obama ma'muriyati Afg'onistonga ko'proq askar jo'natar ekan, razvedka agentliklari, armiya va davlat departamenti malakali tarjimonlar qidirishga tushgan. Ayniqsa, dari va pushtu tillarida gapira oladigan mutaxassislarga talab oshgan. Рон Сандерс АКШ разведка агентликлари учун ходим йоллаш билан шугулланади. Талаб катта, рақобат ҳам кучли, лекин ҳамага етарли ходим етказиб бериш қийин. 2001-йил 11-сентябр воқеалари кетидан ва кейинчалик Ироқда уруш авж олиб, араб, дари, пушту, урду ва курд тиллари бўйича мутахассисларга талаб ортган. Лекин тарҷимон тайёрлаш мураккаб жараён. Дари ва пушту каби тилларни мулоқот даражасида ўрганиш учун 1 йил кетиши мумкин. Обама маъмуриятининг эса узоқ кутиб ўтиришга вақти йўқ. Шу боис расмийлар Америкада яшовчи турли миллат вакилларига мурожиат қилмоқда. Армия учун тарҷимон йўллаб келаётган Эрл Смитнинг айтишича, жанг майдонида тилни энди ўрганган мутахассисдан кўра, уни болаликдан билган тилмоч кўпроқ фойда келтиради. Native speaker that's assigned Chunki to a bu tilmoch qo'mondon bilan birga biror joyga borib, atrofga ko'z tashlab, odamlarning gap-so'zi, yurish-turishi, kiyim-boshiga qarab ularga ishonsa bo'ladimi, shu yerda qolish mumkinmi, darrov tushunadi. U bir maslahatchi vazifasini o'taydi. Boshqa agentliklardan farqli va ustun tomoni shuki, armiya harbiy safga qo'shilgan muhojirlarga fuqarolik taklif qiladi. Mana bu askar ayol arab tili tarjimoni. Xavfsizlik nuqtai nazardan yuzini ko'rsatmoqchi emas. U Nyu-Yorkda yashab yurgan paytida armiyaga qo'shilgan va sal o'tmay Iroqqa yuborilgan. Tarjimonlik qilishdan tashqari Iroq xalqi va musulmonlar madaniyati haqida savdoshlarga axborot berib turgan. Bir kuni Iroqda tevarak atrofni ko'zdan kechirayotgan edik. Mahalliy aholi bizni juda sovuq qarshiladi, uyga kirishni istamadi. Avvalgi sababi nima ekanini bilmadik. Keyin qo'mondon mening yordamimda qishloqdagi shayx bilan uchrashib gaplashdi. Ma'lum bo'lishicha uylarni iskovuch it bilan tintuv qilishimiz odamlarga yoqmas ekan. Biz esa har bir xonadonga it bilan kirar edik. Askar tarjimon ayol 2007-yil 4-iyulida Amerika fuqarosiga aylandi. CRU Markaziy razvedka agentligi kabi idoralar faoliyati biroz boshqacha. Razvedkada ishlash uchun xodim Amerika fuqarosi bo'lishi, mukammal xavfsizlik tekshiruvidan o'tishi kerak. Razvedka idorasi rasmiysi Рон Сандерс so'zlariga ko'ra, dari, fors, pushtu va arab tillarida so'zlashuvchi xalqlar vakillari ko'pincha razvedka deganda salbiy, yovuz kuchni tasavvur qiladi. Odamlar bu xizmatlardan qo'rqadi. Afg'onistondagi harbiy operatsiya uchun aynan qancha tarjimon kerakligi maxfiy ma'lumot sanaladi. Qo'shma Shtatlar ishchil tekshiruvlar ostida afg'on fuqarolari orasidan ham tilmochlikka yollashda davom etmoqda. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun.